İşansız adam xuddi kapitansız kemaga o'xshaydi. Toppa to'g'ri aytasiz, bosh. İşonch bo'lish kerak hamma joyda. Hayot kemasining ravon yurishi uchun ishonch hamisha bizda bo'lish kerak. Albatta siz o'zingizga ishoning, ana shundagina yo'llaringiz ravon bo'ladi. Bilasizmi, qadrdonlar? İşonch bizda shakllanishi uchun ma'lum bir elementlar bizga kerak bo'ladi. Ba'zida biz o'zimizda bor bo'lgan ishonchni ham aks ettira olmaymiz. Bu borada esa bizga psixologlar ko'magi kerak. Keling, gapni cho'zmasdan. Men o'zim yordam beraman. Rustambek hozir lekin xolis. Yo'q, yo'q, professionallar shu yerda, shoshmang. Demak, professional psixolog Nargiza Sattorovani studiyamizga qarshi olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Nargiza opa. Studiyamizga xush ko'rdik. Taklif uchsanmiz. Rahmat. İşonch haqida gaplashamiz. Nargiza Sattorovani o'zlariga va boshqalarga bo'lgan ishonchlari qay darajada? Har qanday insonni o'ziga bo'lgan ishonchini uni hayotini sifati belgilab beradi. Hayotingizning sifati qanaqa hozir? Juda ham mamnunman. Xudoga shukr. Xudo hayotning sifati har tomonlama. Sog'lig'im, o'zimni his qilishim, oilam, farzandlarimni yutuqlari, sayohat qilishim, daromad topishim, yaxshi ko'rgan ishim bilan shug'ullanishim, insonlar bilan muloqotda bo'lishim, mana shu narsa meni hayotimni sifatini belgilab beradi. Sayohat haqida gap ochildi. Demak, sayohatga chiqadigan insonlar ishonchli insonlarmi? Sayohatga hamma ham chiqa olmaydi. O'ziga ishonganlar chiqadi. Mana ko'rdingizmi bu bidam? Dubayga borib keldilar. Qorayib ko'karganliklari ham ta'sir o'tkazmaydi. Dubayga qidi kelyapti. Nargiza bilinyaptimi? His qilyapman, chunki men ham yaqinda Dubayda malaka oshirib keldim. Siz ham bordingiz. Bunaqalarni biz his qila olmayapmiz, chunki Dubay qidini bilmaymiz biz. Bosxon dubayliklarni orasida o'tirib qolibmiz. Yo'q, yo'q, o'rtadasizlar. Yo'qsa nasib etsin. Ishonch bilan aloqador bo'lgan yana bir jihat bor, ya'ni o'ziga ishongan insonlar fikrini to'laqonli, to'g'ri bayon qila olishadi. Albatta. Inson o'z fikrini to'g'ri va to'laqonli bayon qilish uchun nimalarga ahamiyat berish kerak va bu kamchiliklar qayerdan kelib chiqadi? Biz aynan mana shu mavzuga ham sizdan tavsiyalar olmoqchimiz. Odam ichidagi fikrini bildirish bu tabiiy hol bo'lish kerak. To'g'rimi? Bunda o'zi asosan muammo bo'lmasligi kerak. Xayolimdan nimadir o'tdi va men shu narsa bilan bo'lishdim. Lekin bizga o'zimizga bo'lgan ishonchimiz pastligi bo'lganligi uchun biz o'sha ichimizdagi fikrimiz yuzaga chiqishidan oldin ming xil filtrlardan o'tkazamiz. Chunki men agar men o'zimga bo'lgan ishonchim past bo'lsa, o'zim haqimda yaxshi taassurot qoldirishga harakat qilaman. Men zo'rligimni isbotlashga harakat qilaman. Men kimdandir yaxshiligimni isbotlashga harakat qilaman. Aytmoqchimanki, men o'zim haqimda ta'sirot qoldirishim kerak. Shuning uchun men ichimdan kelayotgan fikrlarimni ming xil kategoriyalardan, filtrlardan o'tkazishim kerak bo'ladi. Demak, ishonchli inson to'g'ridan-to'g'ri o'zini namoyon eta oladi, shundaymi? Eta oladi, da. U unaqa ko'p o'ylantirmaydi, bu uchun muammo emas va u har qanday vaziyatda chiroyli chiqib keta oladi. Va uyalmaydi har qanday fikrdan. Yo'q. Nima xalaqit beradi? Aynan o'sha fikrini to'laqonli ayta olmasligiga. Ichimdagi xayolimni, fikrimni mingta filtrlardan o'tkazsam va har xil vaziyatga moslashishga harakat qilsam, aynan ta'sirot qoldirish uchun bu soxtalikka aylanadi. Bu juda ham soxta bo'ladi. Bu men o'zimni tabiiyligimdan, o'zligimdan uzoqlashgan bo'laman. Va buni sababi men aslida kimligimni bilmayman. Agar men aslida kimligimni bilganimda, men o'zligimga yaqin bo'lganimda mendan chiqayotgan har bir fikr menga mos bo'lardi, tabiiy bo'lardi va mana shu samimiylikning asosi hisoblanadi. Bizni hozirgi holatimizni, bizni bolaligimizda shakllangan ustunvor qanaqadir tushunchalar belgilab beradi. Nimaga men qanaqadir inson bo'lishga harakat qilaman? Chunki men o'zimni yomon deb o'ylayman. O'zingizdan ko'nglingiz to'lmaydi. Men o'zimni yomon deb o'ylayman, o'ylab qolganman. Buni berkitishga harakat qilaman. Qaysi inson o'zini yomon taraflarini namoyon qilishni istaydi? Men buni berkitishga harakat qilaman va uni o'rniga, uni berkitish uchun niqoblardan foydalanaman. Qarorlarchi qanday qabul qilinishi kerak? Qalbdan? Vaziyatdan kelib chiqadi. Har doim ham u to'g'risini ko'rsata olarmikan? Qalbmi? Hamisha. Har doim. Gap faqat biz unga quloq solishga qo'rqamiz. Boshqalarga bo'lgan ishonchimiz-chi? Shunday vaziyatlar bo'ladiki, biz insonlarga ishonmay qo'yamiz. Ya'ni ular sababchi bunga, to'g'rimi? O'zimiz emas. Bu yoki bu yoki. Bu yoki ham bor. Balki ular sababchidir. Yo'q.
Mana hayotimda bo'layotgan narsalarga barchasiga o'zim sababchi bo'laman. Har doim. Mani tashqi dunyo bilan bo'lgan munosabatim, mani o'zimni o'zim bilan bo'lgan munosabatimga bevosita bog'liq. Agar men o'zimdan ikkilansam, agar men o'zimga ishonmasam, men atrofdagi insonlarga ishonmayman. Ishonish ham kishiga xalaqit beradi-da. Masalan, pant yeydi, orqasidan yana ishonadi va yana insonlardan pant yeydi. Eng qizig'i, o'sha munosabatga kirishayotgan paytimda meni qalbim meni ogohlantirgan. Ehtiyot bo'la. Har doim. Shuning uchun ham meni ichim qo'y, nima qilasan hozir? Yo'q de. Yo'q, sen buraya pul olmaysan-ku. Sen hozir va'da beryapsan, deyishi mumkin. Yoki bu inson arzimaydi, sen hozir xato ish qilyapsan deb har doim ichimiz aytib turadi. Lekin nima uchundir aqlimiz ustun keladi-da, uni sen yaxshiligingni isbotlashing kerak-ku. U sen haqingda qanday fikrga boradi? Uni oldida nima degan odam bo'lasan deydi-da va mana shu jangda aql ustun kelib, ustun qiladi. Va mana shu o'zimga ziyon bo'lgan, o'zimga samarasiz bo'lgan xatti-harakatga mana undaydi. Fikrlarni yana to'laqonli bayon qilish haqida batafsilroq to'xtalib o'tsangiz, o'zi bu nimalar oqibatida shakllanadi aynan shunday holat? Bu tarbiyaga bog'liqmi? Tarbiya. 100% tarbiya. 100% bolaligimizda biz qandaydir muhitga tushib qolganmiz. Bu muhit bizni qandaydir bo'lishimizga majbur qilgan. Biz yosh bo'lganmiz, biz bog'liq bo'lganmiz har tomonlama atrofimizdagi kattalardan va ming afsuski bu ularni aybi demoqchi emasman, chunki ular ham shunday o'ziga yarasha tarbiya olgan va har doim ota-onamiz borini bergan, bera olganicha bergan. Agar ularda ko'proq bo'lganida yoki boshqachasini bilganida, ular boshqacha bergan bo'lardi. Lekin tarbiya shunday bo'lganki, ovozingni o'chir, og'zingni yum, gapirma, o'chir, aralashma. Tegma, qilma, nega unday qilding? Ular ko'maydi, men hozir imini aynan so'zni ifodalashiga bo'lgan zapretlar, taqiqlar haqida gapiryapman. Chakagingni o'chir, og'ziga urishi bo'ldi. Mana hatto mana shu holatlar bolada zaikaniya, duduqlanishga ham sabab bo'lishi mumkin. Bolaligimizda ko'p bizni qo'pol qilib aytganda chakagimizni o'chirishganligi uchun biz katta bo'lganimizdan keyin mana shu o'z fikrlarimizni tiniq ravon bayon eta olmaymiz. Demak, bolaga erkinlik berish kerak. Albatta, 100% bola eshitish kerak. Bola o'zini namoyon qila olish kerak kichkinaligidan. Bundan tashqari mana yoshi katta insonlarda ham kuzatamiz. Yoshlari juda katta bo'ladi. O'zlaridan kichkina bo'lgan, hatto farzandlari tengi bo'lgan insonlarga o'z fikrlarini to'laqonli ayta olmaganliklari uchun hatto ularni o'sha ishlarini, vazifalarini bajarib yurgan holatlarini ham ko'rganmiz. O'sha keyinchalik bunda insonlar boshqariluvchi bo'lib qolishadi. Albatta. Mayli, xo'p, endi o'tmishimizni o'zgartira olmaymiz. Mayli, ota-onamizni o'zgartira olmaymiz. Men qandaydir shakllandim. Lekin endi o'qib o'rganish imkoniyati bor-ku. Mana shu ilm olish natijasida men bola pozitsiyasidan chiqaman. Men ulg'ayaman. Yetuk, vzroslyy bo'lishim kerak. Zrelost degan tushunchalar bor. Inson yetilish kerak. Aytmoqchimanki, endi men o'zimni isloh etib, o'zimni boshqatdan qaytadan yig'ib chiqishim kerak. O'shandagina men o'zimni yoshimga mos bo'ladi. Mani xatti-harakatim, fikrlarim, o'y-xayollarim yoki dunyo qarashim. Siz aytayotgan hozir misolda insonning xatti-harakati uni yoshiga mos emas. Narzipa, hech kimga sir emas albatta. Hammani o'sha e'tiborini tortdi. Sizning hayotingizda ham sodir bo'lgan oxirgi voqealar qaysidir ma'noda mana shu voqea orqali ham sizni ishonchingizga, deymizmi, yoki atrofdagilarga bo'lgan ishonchingizga bir zarracha o'zgartirishmi, shunaqa bir kirita oldimi, xulosalarmi? Men uchun sinov bo'ldi. Ya'ni shuncha yil o'qiganing, o'rganganing, izlanganing baribir o'qib o'rganganlarimiz, kitobdan o'qiganimiz boshqa. Lekin hayotda amalda sinash bu butunlay boshqa. Amalda sinalgan bilim ilmga aylanadi. Ya'ni u 1020 ta kitob o'qisangiz ham, u bilim tariqasida boshingizda miyangizda yig'ilishi mumkin, amalda sinalgan bilim ilmga aylanadi. Ya'ni u meni qonimga singiydi. Va menga mana shu vaziyat bir o'zim uchun test bo'ldi. Qani, ushla olasanmi? Turib bera olasanmi? Kirishib ketmaysanmi? O'zingni saqlay olasanmi? Mana shu men uchun juda ham katta sinov bo'ldi. Bu xuddiki mana 10 yillik bir 11 yillik faoliyatimni bir imtihoni bo'ldi. Yaxshilari bor, yomonlari bor, o'qiganlar bor, o'qimaydiganlar bor, ilmlilar bor, ko'rganlar bor, chala ko'rganlar bor. Yar qiladiganlar bor faqatgina. Foydalanadiganlar bor. Men eng hayron bo'lgan narsam, eng dahshatli narsa shu bo'ldiki, qanchalar bir insonni qiyinchiligidan azobidan qanday foydalanish mumkin ekan? Rohat ko'rish. Da, biznes qilish mumkin ekan. Qaysidir ma'noda ehtiyotkor bo'lib qoldingiz?
qaysi ma'noda ehtiyotkor bo'ldim? Da, hamma narsani qo'yish kerak. Ehtiyot bo'lib gapirish kerakligini. Va oxirgacha ko'ring deb yozib qoldirish kerak ekan-da. Albatta u izohni yozish kerakligini tushunib yetdim-da. Bu qiyinchiliklar yengib o'tildi. Asosiysi va qaytib ikkinchi marta bu bo'lmaydi. Bo'lishi mumkin. Ya'ni siz o'ylab ish qilasan, demak, mana bu xatolarimni qilmasligim kerak ekan, mana bunday bo'lmasligi kerak. E'tibor berar ekan. Aslida o'sha paytda o'ylab qilganman hamma ishimni. Xudo bilsa, har bir qadamimga javob beraman. Endi mukammalroq o'ylar ekan. Agar o'ylanmaganda edi, u yerda professional mikrofon bo'lmagan bo'lardi. Masalan, ovozlar u katta suhbat bo'lgan, suhbatdan kesib o'ylangan. Men har bir gapimga javob bera olaman. Lekin yaxshi dars oldim. Videoni to'liq holatini ko'rishdi, anglashdi. Menimcha shov-shuvlar to'xtaganiga sabab ham to'la videoni ko'rib, keyin xulosa qilishgan. Xulosam shuki, aynan hozirgi paytda ayol erkak munosabatlariga ko'proq e'tibor berishim kerak va shu yo'nalishda ko'proq ma'lumot, axborot, mana shu narsalar bilan bo'lishim kerak. Bu juda ham hozirgi paytda eng dolzarb mavzu va eng ko'p murojaatlar shu bilan bog'liq bo'lsa kerak. Va u yerda aslida o'sha faqat er kerakmi emas, masalan o'sha uni aksi ham ko'rsatilgan. Uni aksi ham ko'rsatilgan edi. Ko'pchilik bu narsaga ahamiyat bermadi, chunki haqiqiy o'z yo'lini topgan, rivojlangan erkakka lapashang ayol ham kerak emas degan fikrlar bor edi. Ayollar e'tibor bermagan, o'sha erkaklar e'tibor berib shu yerga tegib qo'ydinglar keldim deishgan. Shuni kes, shuni kes deganda eng quvonarli bir jihat bor-da. Bu mavzu qanchalar aktualki, ishonch bir chetda qolib ketib, biz hamon davom etyapmiz. Kerak bo'lsa kechqurungacha gaplashsak bo'ladi, to'g'rimi? Rumini bir gapi bor. Alloh insonni qimmatbaho bir mato qilib yaratdi, lekin inson o'zini eski bo'zga yamoq qildi. Degan bir gaplari bor. Shuning uchun haqiqatdan bir mo'jiza, bir karomatligingizni bilishingiz kerak. Bilishimiz kerak. Har birimiz. Har birimiz. Juda ham kerakli so'zlar bo'ldi. Rahmat sizga Nargiz opa. Oldinda ham tanimizni sog'ligiga aloqador bo'lgan tanga tarbiya sahifasi bor. Birgalikda kuzatsak. Avval ruh, endi tan. Lekin o'zi qanday bo'lish kerak? Avval tan bo'lish kerak. Yo'q, yo'q, yo'q. O'sha siz to'g'ri aytasiz. Avval ruh bo'lish. To'g'ri yo'ldamiz. Biz to'g'ri yo'ldamiz. To'g'ri yo'ldamiz. Biz ruhiyatni davolaylik. Endi tanaga o'tamiz. Endi esa tanaga, marhamat. Marhamat.